Unaqa futbolniy komandani kiyimini kiygan qiz yo'q. Yo'q, forma kiygan, lekin futbolniy komandani formasini kiymagan deb. Shunaqa qilib Barsani muxlisiman deng. Между прочим, muxlis emas, fanatiman. Bilaman. O'zi bu komanda qizlarga mos komanda deb. Nima deysiz? Женский komanda deyman. Demak, siz Realga fanatsizda, to'g'rimi? Oilada nechtasizlar o'zi? 11 ta o'g'ilmiz. O'zinglarchi? Biza ham 11 ta qizmiz. Qarang ya. Ha, aytdimu, qizlarga mos komanda deb. To'ydan keyin El Klasikoni ko'rsataman man senga, qarab tur.